Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Toshkent tumani, Qizg'aldoq mahallasida joylashgan. Orientirimizda zamonaviy to'yxonasini ro'parasidagi novostroyka bo'ldi. Uyimizni 3 qavatli novostroykani 1 qavatida joylashgan. Uyimizni 2 xona dupleks. 1 qavatimiz 48 kvadrat metrdan iborat, sokulning qavatimiz ham 48 kvadrat metrdan iborat. Hosili kirurishdan boshlab bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda ham bitta kirurishimiz joylashgan. Novostroykamizdan orqa tomonidan eshik ochilgan. Bu yerda bo'lsa podest tomonidan kirurishimiz bo'ldi. Prixojamiz joylashgan. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda bitta xonamiz joylashgan. Zal va oshxonamiz studiyni qivorilgan. Uyimiz a'lo darajada yevro remont qilingan. Hamma abo'ylarimiz sifatli, moshi abo'ylar yopishtirilgan. Uyimizdan stroyni mebellari qoladi, oshxona mebellari qoladi. Qolgan texnikalar bo'lsa, kelishilgan holda qoldiriladi. Bu zalimizni patolog qismi mana shunaqa natijnoy patolog ham bo'lgan, ko'rib turganingizdek va mana shunaqa divanli zona qilib qo'yilgan. Bemalol oila davrasida o'tirib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Bu yerda mana shunaqa stroyni mebel qilingan. Bu yerda bo'lsa общий sanuzelimizda joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Hozir sokulning qavatimizdagi xonani ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. Xolagalni ikkiga bo'lib ikkita xona qilib qo'ysa ham bo'ladi, chunki ikkita oynasi bor, tayyor. Bu xonamizdan ham patologi mana shunaqa natijnoy patolog bo'lgan. Va bu yerda ham общий bitta sanuzelimiz joylashgan, zinamizning tagida. Bu yerda ham bitta kirish chiqish eshigimiz joylashgan. Juda ham foydali xonadon, bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda novostroykamizning ichki tomonidan ko'rinishi, ikkita tomonidan kirib chiqsa bo'ladi, bu yerdan ham kirib chiqsa bo'ladi. Uyimizning atrofida ko'rib turganingizdek mana shunaqa zelenoy zona, bolalar maydonchalari va besedkalarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu novostroykamizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.